hammaga salom do'stlar sizlar bilan maker. bugungi videoda bitkoinni технический ko'rib chiqamiz va bozorni takrorlanuvchanligini men ko'rsatmoqchiman bitta misol bilan hozirda Bitcoinda yuz berayotgan vaziyat shu narsani ko'rsatib turibdi yaqqol va futures haqida ozgina gaplashamiz bu mavzular sizga qiziq bo'lsa albatta videoni oxirigacha ko'ringlar zotin video unchalik uzun bo'lmaydi kanalga esa obuna bo'lishni unutmanglar chunki bu yerda biz har doim kripto dunyo haqida gaplashamiz hozirda bitcoinni grafikini ochganman bu qanaqangi ilova deb so'raydigan odamlar uchun bu trading view ilovasi play marketdan bemalol yuklab olishingiz mumkin bu yerda hamma narsa tekin bemalol ishlashingiz mumkin bozorga keladigan bo'lsak hozirda uchinchi vaziyat yuzaga kelyapti bir xil vaziyat birinchi va ikkinchi holatda har doim bitta narsa yuz bergan bitta umumiy olganda bitta harakat yuz bergan e'tibor beringlar mana shu joylarda hozir uchinchi harakatda ham mana shu narsa yuz berdi birinchi svecha kelib tushyapti va liniyaga tegib qaytyapti va ikkinchisi ikkinchi holatda ham shu ahvol uchinchi holatda ham shu ahvol va ko'pchilik odam mana shu joyda futuresda ishlaydiganlar long pozitsiya ochadi ya'ni tepaga agar sizda bu long pozitsiya short pozitsiya nima ekanini tushunmasangiz yoki futures haqida umuman tasavvur bo'lmasa kanalga o'tib futures haqidagi videoimni ko'rsangiz eng kamida umumiy tushunchani olasiz futures haqida ya'ni futuresda savdo qiluvchilar juda ham yaxshi bilishadi ma'lumot uchun eslatib o'taman men fuchersda ishlamayman ishlaganman oldin ya'ni sinab ko'rganman men hozirda faqatgina spotda savdo qilaman demak bu yerda birinchi holat mana shu pastki liniyaga kelyapti va qaytib ketyapti albatta judayam ko'pchilik odam mana shu joyda tepaga long pozitsiya ochadi tajribasiz treyderlar albatta 30-40 katta undan yuqori bo'lgan plecholar bilan ishlaydi ya'ni katta plecholarni oladi va ko'proq pul ishlash maqsadida va bu yerda риск ham kuchayadi o'z o'zidan xuddi undan keyingi holat mana shunaqangi sквизlar ya'ni ruschasi skviz o'zbekchasini bilmayman to'g'risi do'stlar kim bilsa iltimos kommentariyada qoldiringlar bu hammamiz uchun foydali bo'lardi menimcha mana shu skvizlar o'sha katta plyecholi orderlarni yo'q qiladi ya'ni likviдировat qiladi likvidatsiya bo'ladi bu yerda shunday qilib ko'pchilik odam o'z pullarini yo'qotishadi ya'ni tepaga long pozitsiya ochishdi katta plecholarni olishdi va o'z uz o'zidan mana shunaqangi bitta harakat bilan bozor mana shu orderlarni likvвидироvat qiladi teskari holatda ham xuddi shu holat ya'ni short pozitsiyalar uchun ham endi bu yerda birinchi o'xshashlik bu ikkinchisi esa mana shu yerda o'sish mana shu skвiзni eng pastidan turib mana shu joygacha bo'lgan o'sish 18% ni tashkil qiladi ikkinchi holatda skvizni ostidan turib mana shu joygacha bo'lgan o'sish 17,5 17% ni tashkil qiladi ya'ni почти bir xil o'sish va ikkita holatda ham e'tibor beringlar bir xil pastga tushuvchi svecha bor mana shu joyda ko'rishingiz mumkin mana shu svecha bilan pastga tushgan ikkita holatda ham va e'tibor beringlar ikkita holatda ham bir xil mana shu o'sish bor svechani объем ko'ryapsizlar bitta объем bilan bitta harakat bilan bitta hajmda o'sgan juda yam o'xshaydi to'g'rimi va hozirda uchinchi vaziyatda shu narsa yuzaga kelyapti va ko'ramiz birgalikda xuddi shu holat yuzaga keladimi agar xuddi shu holat yuzaga keladigan bo'lsa bu yerda taxminan uh, mana shunaqangi holat yuzaga kelishi kerak men hozir chizib ko'rsataman taxminan mana shu holat yuzaga kelishi kerak agar avvalgi tarixga tayanadigan bo'lsak agar shu harakat takrorlanadigan bo'lsa ikkinchi uh, demak taxmin ham bor o'zimni taxminim bu ikkinchi сквиз uh, hali bo'ladi bu oxiri emas ya'ni mana shu joyda bir daqiqa mana shu joydan bitta skviz tushishi kerak mana shu yergacha uzunroq xuddi mana shunga o'xshagan uzunroq bo'lgan bir skviz tushishi kerak ya'ni mana shu joyda ko'pchilik long pozitsiyani yig'ishdi ya'ni tepaga o'sadi deb albatta katta plecho bilan bitta skviz pastga tushsa mana shu yerda ancha pulni likviдироваt qilishadi ya'ni bozorni nazarda tutyapman bozor ликвидировat qiladi ko'pchilik odam puldan ayriladi bu esa bitcoinni o'sishi uchun yoqilg'i vazifasini bajaradi albatta o'z uz o'zidan o'sish uz bo'ladi shuning uchun do'stlar har doim spotda savdo qilish kerak deb o'ylayman fyuchers esa o'sha katta tajribaga ega bo'lgan odamlar ishlashi mumkin albatta siz ham o'rganishingiz mumkin ammo tayyor turing katta yo'qotishlarga va asab ə, tizimini buzilishiga tayyor turishingiz kerak bo'ladi ya'ni futuresni o'rganish uchun do'stlar meni boshimdan o'tgan ishonavering demak bu yerda takrorlanuvchanlikni e, menimcha tushuntira oldim deb o'ylayman bitta holat yuzaga kelyapti kelyapti tushyapti va bitta skviz bilan ликвидировать qilyapti long pozitsiya ochganlarni ozgina o'sish bor keyin esa pastga tushib keyin katta hajmda o'sish bor ikkita holatda ham shu holat uchinchi holatda xuddi shu narsa shakllanyapti ko'ramiz oxirgacha shu narsa yuz beradimi albatta hammasini vaqt ko'rsatadi umuman olganda yangiliklar va statistikalar bitcoinni o'sishini ko'rsatyapti tepaga o'sish kerak umuman olib qaraganda va men o'sadi deb o'ylayman ko'ramiz hammasini vaqt ko'rsatadi agar tashqi ta'sirlar bo'lmasa hech qanaqangi bilasizlar dunyoda hozir notinchlik va hamma davlatlar qanday qilib bir daqiqa bu narsani qanday o'chiradi ha bu tarafdaeka hamma davlatlar hozir kripto dunyoni umuman kripto mavzuni qanday qilib regulyatsiya qilishni ya'ni boshqarishni o'ylashyapti şey bu narsa qiyin narsa juda yam qiyin hatto shunaqangi qonunlar qilishadi hali siz o'zingizni koshelyogingizni davlatga taqdim qilishingiz kerak ya'ni qaysi koshelyokni qo'llanyapsiz o'sha kosheлyеkni davlat kuzatib boradi shu haqida edi video keyingi videolarda do'stlar ko'rishguncha hammaga xayr sog'lik salomatlik albatta katta foyda katta pribil do'stlar